Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan do'stlar. Bugun biz mana 2026-yil 13 fevral juma ayyomida turibmiz. Hammalaringiz juma ayyomlaringiz bilan. Bizda shu keng to'plamdagi assortiment, tom yopish uchun barcha materiallar bor. 3 metrdan tortib 6 metrgacha to'sinliklarimiz bor. Birma-bir kuzatib borsangiz, narxlarini qisqacha ma'lumotini berib boramiz. Ekrandagi nomerlarga chiqsangiz, aniq tiniq narxlari, ma'lumotlari bor. И keyin YouTube kanalimizda ham boshidan oxiriga tushuntirib o'tgan videolarimiz bor. Mana 4,5 metrlik to'sinlar, uzunligi 4,5 metrlik, 110 ming so'mdan 130 ming so'mgacha bo'lgan holatdagi to'sinlarimiz. Bularimiz 5 metrlik to'sinlarimiz mana. 150 ming so'mdan 200 minggacha bo'lgan holatdagi to'sinlarimiz. Bular 190 mingdan qilib beramiz. Bir xilda baquvvat bo'ladi. Boy to'sin bo'ladi. Uzunligi 5 metrlik. Bular 4 metrlik to'sinlarimiz. 3.30, 3,5 joylarga tushadigan, uzunligi 4 metr yengil to'sinlarimiz. Bularimiz 75 mingdan 120 minggacha bo'lgan holatlari bor. Bularimiz tom tagiga ketadigan стропила, sarg'ob, ustun, kashak xovonlarimiz mana. Arzon, yengil narxlarda mana 6 metrli sarg'oblilarimiz 75 ming so'mdan 90 minggacha bo'lgan holatdagilari bor. 6 metrli стропила larimiz 50 ming so'mdan 60 ming so'mgacha. 5 metrli sarg'ob стропила larimiz 40 ming so'mdan, xo'p, 60 ming so'mgacha bo'lgan holatlari bor. Shu jamiki shu tomga nimaki mahsulot ketadigan bo'lsa, bor. Keng to'plamda, keng assortimentda bor. Hamma ishlaringiz bitta joydan bitib ketadi aloqaga chiqsalaringiz. Manzillarimiz Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahrida. Ekrandagi nomerlarda lokatsiyalarimiz, Telegram kanallarimiz bor. Bu vassalilarimiz mana. Uzunligi 4 metrli aralash bor bularimiz. Xo'p, 15 ming so'mdan 25 minggacha bo'lgan holatdagi vassalilarimiz bor. Yengilroqlari bor. Xo'p, 1 kvadrat 12 ming so'mdan. Bu reykalarimiz mana, размер i 4 ga 4 chiqqan, uzunligi 2,5, 3 metrli, 1 metri 3,5 ming so'mdan. Bularimiz 4 metrli reykalarimiz, 1 metri 4,5 ming so'mdan. Mana bruslarimiz bor, mana to'sinli qatorida ishlatiladi. Bir donasi 90 ming so'mdan, 7 ga 13 mana. Toza holat, zo'r holat mana. Chorchuq murlatlarimiz to'sin tagiga tashlanadigan holat zo'r. Xo'p, bularimiz, xo'p, 40 ming so'mdan 45 minggacha. Bunaqa toza zo'r стропила miz bor. N12 ga qalinligi 4, uzunligi 4 metrli, нулёвка, yarbisiz toza стропила miz. 55 minggacha sotyapmiz, 50 ming so'mdan hisoblayveramiz. Aziz qadrdonlar, mana videomizni chekkacha kuzatganlar chiroyli bir layk bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Chiroyli qilib ishlaringizni bitirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.